Kim bo'lam? Qarindoshlar bilan ko'rish. Ona, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsiz, dorilar ichyapsiz, nima bo'lyapti? Hammasi yaxshimi? Charchamayapsiz? Yana yaxshimi? Charchamayapsiz? Nima? Yangasi, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qanday, yaxshi tug'ib oldingizmi? Tug'dingizmi o'zi? Nima bo'ldi? Katta bo'lishyaptimi? Shukur tog'a, siz qalay? Taqdirlaringiz yaxshi yuribdimi? Bolalaringiz nima bo'lyapti? Katta bo'lyaptimi? Shukur, shukur, hammasi yaxshi, Shukur tog'a. San qandaysan, shungacha yaxshimisan, charchamayapsanmi? O'qishdan nima bo'ldi? Yerga tegding, tegmading? Nimaga tegmading? Nima bo'ldi o'zi? Pocha, siz yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Qanday, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bo'ldimi, yana nafasim yetmay qoldi, qarindoshlar tugadimi? Yo'q, bolam. Ana mo'mang keldi. Tur, mo'mang bilan ham bir so'rashib qo'y. Nima qilyapsiz? Yaxshimisiz, charchamasdan bemalol chiqib oldiribsiz. Barchaga yotdingizmi? Nima bo'ldi? Grishangizni ham oldirdingizmi? Nima bo'ldi? Yaxshi keldingmi? Bo'ldimi? Qarindoshlar tugadimi? So'rashaverib nafasim yetmay qoldi-ku. Hali tugagani yo'q. Tog'ang kelgan. So'rash. Ey, tasdimi? Kim yoqa? Qani jiyanim keldimi? Jiyan, yaxshi keldingmi? Qanisi? Jiyanim, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Yaxshi sog'lom keldingmi? Bojaning kichkina bo'ladi, katta bo'ladi, qaytibsan-ku. Ishlaring yaxshimi? Salomatliging? Bo'ldimi? Tugadimi? Yo'q, qayda tugaydi? Katta halang keldi. Tur, so'rash. Bir gap aytaymi hammanglarga? Eshitinglar. Onasini emsin, biz 2 soatdan beri so'rashib yotibmiz. Anu yaponiyalik robot yaratyapti. Biz 2 soatdan beri bir-birimiz bilan so'rashamiz. Yet qarindoshingga. Orqani.